Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar e'tiboringizga bananning bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Banan tushkunlikka qarshi samarali vositadir. Chunki uning tarkibida ko'p miqdorda triptofon moddasi bo'lib, u organizmda serotonin, baxtiyorlik gormonini ishlab chiqaradi. Shuning uchun banan yeb, kayfiyatni osongina ko'tarish mumkin. Banan hattoki chaqaloqlarda ham allergiya bermaydigan meva hisoblanadi. Suyaklarni mustahkamlaydi. Bananlar organizmdagi kalsiyni ushlab qoladi. Bu ayniqsa qahva ichishni yoqtiradiganlar uchun muhimdir, chunki qahva organizmdan kalsiyni yuvib chiqaradi. Ichak mikroflorasini yaxshilaydi. Banan yeganda asosiy ovqat bilan organizmga tushuvchi uning tarkibidagi fermentlar tufayli ovqat tezroq hazm bo'ladi. Bu meva ich qotishidan aziyat chekuvchilar uchun juda foydali. Ularni muntazam ravishda iste'mol qilish sizni bu muammodan xalos etadi. Jig'ildon qaynashi muammolarini bir dona banan bilan bartaraf etish mumkin. Banan iste'mol qilganda u oshqozon devorlarini o'rab oladi va shu tariqa uni oshqozon shilliq pardasini agressiv moddalar va ozuqadagi kislotalardan saqlaydi. Bu esa oshqozondagi yaralarning bitishiga va to'qimalarning tez tiklanishiga yordam beradi. Bu meva tarkibida kaliy moddasi ko'p miqdorda bo'lib, jismoniy mashg'ulot bilan muntazam shug'ullanuvchilarga oyoq mushaklari tortishib qolishi holatlarining oldini olishda yordam beradi. Yaxshi quvvat manbai. Jismoniy mehnat bilan shug'ullanish oldidan banan iste'mol qilsangiz, ishingiz unishi turgan gap. Banan organizmdagi shakar miqdorining tez ko'tarilishiga yo'l qo'ymaydi va tanadagi quvvat ketmaydi. Banan ayollar uchun ham foydali. Banan tarkibidagi serotonin hayz ko'rish davrida ayollarning yomon kayfiyat va yoqimsiz holatlardan xoli bo'lishiga yordam beradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.